Serial bosmasdan keyin mana terrasdan установка qilib oldik. Bu joy 20 metr joyga qo'yib berganmiz. Birinchi puli narxini aytib ketay, buni kvadratini 580 000 so'mdan qilib berdik. Xudo xohlasa, lak va tuzashda davom etinglar. Ya va'da xudo xohlasa 10 000 yetgan paytki Akfani MDF qaysidan bo'lsa ikkita ikkitaroq sekin установка qilib beramiz. Buning uchun bu videoni keng tarqatish, подписка bosib, obuna bo'lishda davom etinglar. Xudo xohlasa, ustalar ko'ring, золотой o'rnatganmiz. Ularni ham ko'rishinglar mumkin. Yog'ochlar ko'rinmagan holatda qilib berganmiz. Pastlar arka fon bo'lgan, oynalar bir qavat yo'qligi bo'lgan. Akfa kafolatlar bor, 100%. Mana pashaxonalargacha qilib berganmiz. Xudo xohlasa 24, 25 millionga qilib berdik. Mancha joyi ikkita eshigi bor bunikida. Takror olib установка qilib bera olamiz, ko'rsatib qoldim. Zamonlar ham xudo xohlasa original zamonlardan qo'yilgan, Akfa brendiga tegishli. Pastdan umuman qoldirib, bemalol chiqa olasizlar. Eshikdan sohasida Akfani MDF yog'ochdan qanaqa eshik ham kerak bo'lsa aloqa chiqa olasizlar. Vodiy bo'yicha установка larimiz bor. O'lchab borib установка qilib bersanglar tekin, pul bersanglar bo'ldi, xudo xohlasa. Uchgan patagonlargacha bor, ularni ham bera olasiz, yaqinroq olib kelib. O'zi oynasi bir qavat bo'lgan, ikki qavat bo'lsa pulni reaksiya qiladi. Patagonlarga установка qilib berganmiz. Suv nam tegsa ham ishi buloq bo'lmaydi, xudo xohlasa. Bizni manzil Andijon va Buloqboshi tumani o'zida. Telegram, WhatsAppdan olib, размер lar bo'lsa hisob kitoblarni qilib bera olamiz. Mavzuga borib o'lchab установка larni qilib beramiz.